Adasi, nima qilib turibsiz? Namchi kech kelmasang? Ay, dugonalarim bilan ozgina o'tirib qolib ketdim. Ha, mayli. Ketdikmi? Ketdik. Ha? Ukajonim mashinasi nima qilyapti? E, Ro'shanning mashinasi. Ha, qarangchi. Hop, turib turchi. Hop, boringchi. Uyga chiqmay nima qilib o'tiribdi bu yerda? Ha, ukam, yaxshimisan? Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom. Chiqmaysanmi uyga? Nima qilib o'tiribsan bu yerda? Ozgina ishlarim bor edi, aka. Ne kayfiyating yo'q? Nima bo'ldi? Kayfiyat zo'r, aka. Bittasini yoqtirib qoldim. O, yaxshi-ku. Onamga ayt. Sovchilikka boradilar. O'zi yaxshi qizmi? Zo'r, aka. Faqat bitta muammo bor. Nima muammo? Eri bor. Ya unda yomon-ku.